Assalomu alaykum. Hakamizni bizani Qo'qondagi joyimizga yo'qlab ketdilar. Faqat bizani Rossiyadan kuzatar ekanlar. Rossiyadagi ustakalarimiz bilan o'zlarining servislari bor ekan. Boshqarib, hozir O'zbekiston kelganda bizani yurtga Toshkentdan usta kelibdi deb yo'qlab kelganlardan xursandmiz. Tanirovka bosh joyida urilganligida apparatda tekshirganimizda parametrlari 26% ko'rsatdi. 26% degani 4% o'sha qonunchilikda standartga to'g'ri kelmasligini dalolat qilardi. Hozir biz bunga xuddi shunaqa standartga to'g'ri keladigan tanirovkani yopishtirib berdik. 3208 yorug'lik o'tkazyapti, 67.1% quyosh issiqligini to'sib turibdi, 94.5% ultrafiyoletli zararli nurlarni to'sib turibdi. Amerikanski X Pro materialimizdan yopishtirib berganmiz. Qo'qondagi joyimizda ancha narxlar arzonlab qolgan, bemalol bexijolat kelaverasizlar. Orqasini ham tepalari nuqta-nuqta bo'lib chang bo'lib qolgan ekan. Oldin urilgan paytida biz uni chiroyli qilib, boshqatdan yopishtirib, mana bunaqa stiklarni cho'tka qilib keltirib berganmiz. Tekis qilib tanirovkani ko'p ochilib qolmagan. Aksar joylarda juda ham pastda turadi tanirovka. Bu azgina tajribasizlikdan dalolat qiladi. Tajribasizlikni anglatib turadigan harakat hisoblanadi. Xudo xolasa kelsanglar, Qo'qondagi joyimizda tanirovka hamda butun boshli avtomobillar tuning sohalarini sekin yo'lga qo'yib olganmiz. Sog'ligingiz salomat bo'linglar. Rahmat.